Yani işte diplom menga bir tenga qimmat bo'lgan da hozir. Hozirgacha kuchi yo'q. Chunki kim uchundir o'rtama aslida davlat ishida ishlab yuribdi, lekin men narxozda ham o'zimda ota-onam, men onam o'tib ketdi ota-onam. Peshona teriga o'qitgan diplom hech qachon arzimadi. 3ta bolamni boqishga ham aqal arzimadi. Shunday tashkilotlarga borganman, diplomim hech narsa emas degan. Xo'p, endi to'g'ri tushunamiz sizni. Endi hozir siz hissiyotlarga unchalik ham berilavermang. Uni tavsiya qilaman. Har holda bu sizni peshona teringiz. Siz o'qigansiz, buning uchun bir necha tunlarni kerak bo'lsa bedor o'tkazgansiz. Buni hozir otib jahl qilmang. Eng yaxshisi keling, boshqatdan suhbatimizni davom ettiramiz. Mutaxassisligingiz nima? Birinchisi boshlang'ich ta'lim va tarbiya berish. Qarshi davlat universitetini 5 ga tugatganman. Undan keyin 7 yil o'qituvchilik qilganman. Keyin turmushga chiqdim. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga o'zim bilim bilan kirgan, faqat kantrag asosida ikkinchi mutaxassisligiga o'tdim. Iqtisodiyot universiteti bu darajali universitetlardan biri. Unda ham 5 ga tugatganman. Eng oldi talabalardandim. Buni tugatdim, lekin bunaqa ahvolga tushaman deb o'ylamaganman. Hozirgi yoshlarga bitta narsa aytaman. Bu diplom hech qachon o'ylamasin. Orqangda odaming bo'lmasa, tanishing bo'lmasa bir tinakanda. Lupoy tashkilotga ishga so'rab borganman-da. Borganimizda birinchi 2014 tugatganimda faqat propiskam bahona bo'lganda, propiska atmen bo'lganiga endi sakrashina bahona bo'lyapti. Haligacha propiska ketyapti-da. Oxirgi marta qayerga bordingiz ish so'rab? Oxirgi marta qachon? Men Agrobankga kirganman. Qachon borgansiz? Bu 2020. 2020, ya'ni 2 yil oldin borgansiz. Men undan oldin 8 yil ish so'rab yurganman, kira olmaganman. Agrobankga ham bir tanish o'rtada cherisda borganman. Keyin ular aytgan $500 bersing kerak degan ustun degan. Men berolmayman bu imkoniyatim, chunki 3ta yosh bolam, men turmush o'rtog'im tuhmatdan qamalgan. 3ta bolam yetim bolam boqish oson emas Toshkent shahrida. Qarang, $500 beradi degan bo'lsa, nimaga tegishli huquq tartibot organlariga murojaat qilmagansiz? Chunki bu korrupsiya holatida, tushunishim bo'yicha. Berish niyatim yo'q bo'lganda, chunki o'sha pulni o'zi yo'q edi. 1,5 oy 3ta bolam quru non yegan, 1,5 oy tekin ishlagan. Keyin ikkinchi oyga yaqinlashganda ham olmayman deganda aytganman, yuqoriga chiqaman deganimdan keyin olishgan.